Aytishlaricha inson umrining har bir tongi uning ezgu niyatlari bilan birga yanada barakala o'tar ekan. Qalbdagi niyat esa amalda uyg'un bo'lib, ruhiyatga quvonch ulashadi. Bugun ana shunday o'ylar bilan Buxoro viloyatining Olot tumanida amalga oshirilayotgan ezgu tadbirlarga nazar tashlamoqchimiz. Bu jarayonlarda aholining faolligi, tashabbuslarini yanada oshirish borasida olib borilayotgan ishlar muhim o'rin tutadi. Tumanning har bir mahallasida islohotlar kesimida tadbirlar amalga oshirilmoqda va bu jarayonlarda aholining barcha qatlami, xususan xotin-qizlar faol qatnashyapti. Darhaqiqat inson mehnat qilsa, uning rohatini ko'radi. Tashabbus hech qachon besamar ketmaydi. Mehnatning ulug'lanishini tumanda tomorqa yerlardan unumli foydalanib, ro'zg'orni but qilayotgan hamyurtlarimiz misolda ham ko'ramiz. Olot tumanidagi har bir mahalla xonadonida tomorqa qadrlanadi. Yer xazina misol ulug'lanadi. Yerga bor mehringni bersang, u ham senga o'z bag'rini ochadi deydi biz bilan suhbatda Nurobod mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi Akbar Bozorov. Ko'p yillar ustachilik bilan shug'ullanib kelgan Akbar aka, xonadonimizda har bir inson tomorqa ishlariga befarq emas. Har yili tomorqa yerimizdan 50 milliongacha sof foyda qoladi deydi. Jami 15 sotiq, shundan 5 sotiq parnik, qolgan 10 sotigan boshqa mayda ekinlar ekiladi. 90 bosh ekinlardan hamma turdan ekamiz. Endi tomorqadan foydalansa xizmat qilsa foydasi bo'ladi albatta. Bu yer bo'sh, bir qarshi yeri ham bo'sh qo'ymasligiga harakat qilamiz. Dehqonchiliklarni o'rgatib borsam, ertangi vaqt kelib o'zlari ham shu dehqonchilikka davom qildirib, dehqonchilikdan kelgan daromadni, dehqonchilikdan kelgan nonni yeyishni o'rgatishlar deyman. Xonadon ayollari ham tomorqa ishlarini mehr bilan bajarishadi. Har bir qishloq ayoli kabi tongda turiboq tomorqamizga oshiqaman. Kunni tongni qarshilash bilan boshlash bu rizqu baraka degani, deydi xonadon bekasi. Mahalla obod, yurt obod deyishadi. Obodlik esa ko'ngillardan boshlanadi. Ana shunday ko'ngillari obod hamyurtlarimizdan biri Nurobod mahalla fuqarolar yig'ini ahli desak aslo adashmaymiz. Chunki har bitta xonadonga kirar ekansiz, bu yerni o'zini ko'rmaysiz. Biz ham mana hozir tomorqadan unumli foydalanib kelayotgan hamyurtlarimiz bilan suhbatdamiz. Opa, mana hozir issiqxonada nima ekilgan? Hozir shalg'om bilan kartoshka ekilgan. Bu yerda hozir bodringimiz bor. Bodringimizni buzamiz, o'rniga ko'chat, pomidor, nixoli tayyor to'xtagan, shuni uramiz hozir chiroyli etib. Bir yilda issiqxonada necha marta hosil olasiz? 3 marotaba. Ba'zida undan ko'proq ham bo'lishi mumkin. Hozirgacha qanaqa hosillarni oldingiz? Birinchi sabzi, iziga bodring, keyin pomidor bodring yana bu tomoniga. 3ta nimadan iborat? Bo'lakchada 3uviga 3 xil mahsulot ekilgan. Issiqxonaning o'ziga 3 marta hosil ol degan, endi bu to yangi yil bayramiga xushro'y bo'lib kartoshka chiqadi nasib bo'lsa. Shalg'om 20 kundan keyin uziladi, ketadi bozora bular hammasi. Masalan, sabzidan 3 milliondan ko'p foyda ko'rdik. Nimamizdan, pomidorimizdan ham birinchi chiroyli sotanimiz 3 million bo'ldi. Bodring ham shundan o'tdi. U agarochalarimizga hovlidagi nima? Piyoz, kartoshka, chesnok, sarimsoq ulardan ham 15-16 dan ko'p bo'ldi. To'yimiz ham, xudoyimiz ham, hamma narsamiz tomorqadan. Albatta, olingan hosil ko'zni quvontiradi. Aytish joizki, oiladagi totuvlik ham xonadonga rizq-ro'z, baraka ulashyapti. Bu esa avvalo xalqimizga xos qadriyatlarni ulug'lab, hamroh etib yashash bilan bog'liqdir. Obodlik, bunyodkorlik ishlariga uyg'un tadbirlar viloyatimizning barcha go'shalarida davom etmoqda.